Aziz andijonlik ichimlik suvi iste'molchilari, Andijon suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati sizlarga shuni ma'lum qiladiki, suv hisoblash uskunasini o'rnatish orqali nafaqat ichimlik suvini, balki unga bo'lgan to'lovni ham iqtisod qilishingiz mumkin. Unutmang, suv hisoblagich uskunalarini o'zingizga ma'qul kelgan savdo do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. Davlat reyestrdan o'tgan suv hisoblagich uskunalar ro'yxatini esa o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyatining rasmiy sayti orqali bilib olishingiz mumkin. Suv hisoblagich o'rnatilgandan so'ng davlat xizmatlari yoki Andijon suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyatining hududlardagi filiallariga murojaat qilib, muhrlash ishlarini amalga oshirishni unutmang. Mavzuga doir ma'lumotlar yoki so'rovlar yuzasidan Andijon suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyatining 93li 910 83 33 yoki 91li 497 90 07 telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.